assalomu alaykum azizalarim sizlar uchun yana bir ajoyib duo safarga chiqqaningizda tug'ruq jarayonlaringizda yana nimanidir sherik bo'libmi kim bilandir boshlash uchun ikkilanayotgan vaqtingizda bironta bir yaxshi korxonangizni ishini boshlashingizdan oldin yoki bozorga bozorga chiqishingizdan oldin o'qiydigan duo hasbinallohil nemal vakil bu duo sizga qanday yordam beradi safarga chiqayotganimda samolyotga chiqishdan qo'rqaman siz aynan shu yerda qanchalik darajada ixlosingiz bilan ollohga ishonasiz ana shu ixlos kuchi bilan aytilgan ushbu duo orqali sizga ollohim ishonchli vakil ekanligini anglagan holda takrorlang va buni his qiling va sizni har bitta boshlamoqchi bo'lgan jarayonlaringizga ollohimni buyuk mehri muhabbati bilan mana shunday ne'matni qo'lga kiritasiz